Aka, mana shu tilla uzugimni olib qola olasizmi? Bitta ko'ring. Qachon olib qololmaganman? Hop, uzugingiz 750 proba ekan. 750 probani bugun 1 200 000 so'mdan olib qolyapmiz. 769 ko'paytiramiz, 1 200 000. Bu bo'ladi 9 228 000 so'm bo'lar ekan. Agar menga obuna bo'lganingizni ko'rsatsangiz, men sizga yana 300 ming qo'shib beraman, 9 500 000 so'm qilib beraman. Bo'ladimi? Bo'ladi, obuna bo'lganman sizga. Mana. Bo'ldi, obuna bo'lgan bo'lsangiz, mana 9 228 000. Buni yana 300 ming obuna bo'lganingiz uchun. O, rahmat. Kelib turing. Rahmat katta.